Kishining sog'lom bo'lishi va uzoq umr kechirishi uning sog'lom turmush tarziga qanchalik rioya qilishiga bog'liq. To'g'ri ovqatlanish va sport bilan shug'ullanish mustahkam sog'liq, yuqori ishchanlik va uzoq umr ko'rishning asosiy shartlaridan biri hisoblanadi. Ba'zilar har kuni yog'li va yuqori kaloriyali taomlarni iste'mol qilsa, to'g'ri ovqatlanyapmiz deb o'yladi. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, yuqori quvvatli taomlarni muntazam tanovul qilish va umuman noto'g'ri ovqatlanish shu bilan birga kam harakatlik inson organizmida har xil kasalliklarni keltiradi. Mazkur masalalar bo'yicha shifokorga murojaat qilamiz. Afsuski, bizani oziq-ovqat tarmoqlarimizda shu narsalarni juda ham ko'p kiritganmiz. Lekin xodimimizda odam insonlarimizni o'zi ovqatlarni ratsionini to'g'ri taqsimlash olish orqali shu narsadan voz kechishimiz mumkin. Bu tamga uchib, yoki buning uni ko'rinishiga uchgan bilan bu organizmga juda ham katta zarar yetkazamiz. Oqsilga boy yoki mumsa meva sabzavotlarini ko'proq iste'mol qilishimiz kerak. Mana har xil bizda ichimliklar o'zi bor. Choy mahsulotlari, har xil meva sabzavotlardan iborat kompotlar. Tavsiyalarimiz quyidagilardan iborat. Jismoniy faollikni yo'qotmang. To'g'ri ratsional ovqatlanishga harakat qiling. Zarar odatlardan voz keching. Bir kuni chekilmagan sigaret yoki ichilmagan spirtli ichimliklar sizlarni yana ham sog'lom turmush tarziga yaqinlashtiradi. 8 soat uyquni ta'minlashga harakat qiling. Bu yorqin, ijobiy kayfiyat. Muvaffaqiyatsizlik omadsizlikka qaram bo'lib qolmang. O'zingizda unga qarshi kurashish uchun kuch topishga harakat qiling. Buning uchun ichki ishlar tizimidagi psixolog maslahatlaridan foydalanishingiz mumkin. O'ylaymizki, shifokor tomonidan berib o'tilgan barcha tavsiyalarga nafaqat ichki ishlar organlari xodimlari, balki barcha yurtdoshlarimiz qat'iy amal qilib, sog'lom turmush tarziga rioya qiladilar. Taom insonning hayot faoliyati va o'sishi uchun muhim bo'lgan quvvat manbaidir. Organizm uchun muhim oziqa vazifasini uglevod, oqsil, yog', vitaminlar, mineral elementlar va albatta suv bajaradi. To'g'ri ovqatlanish ushbu mahsulotlarning mos va yetarli miqdorda qabul qilish demakdir. Hech bir ovqat o'z-o'zidan yaxshi yoki yomon bo'lib qolmaydi. Barcha turdagi ovqat mahsulotlari ma'lum miqdorda oziqaviy miqdorga egadir. Faqat nima iste'mol qilayotganimiz emas, balki qancha miqdorda, qachon va qanaqa sharoitda iste'mol qilganimiz muhimdir. To'g'ri ovqatlanishning qoidalari bilan esa bizga nutritsiolog, ya'ni har xil turdagi oziq-ovqat mahsulotlarining o'zaro va organizm salomatligiga ta'sirini o'rganadigan mutaxassis aytib beradi. Umuman olganda, nima uchun vaznimiz oshadi? Ko'p ovqat yeb, kam harakatda bo'lamiz. Taom orqali qabul qilingan energiya va kaloriyalarimizni sarflamaymiz. Vazn tushirish formulasi esa bu kamroq ovqat iste'mol qilib ko'proq harakatda bo'lish. Vazn oshgan sari inson turli kasalliklarga chalinadi. Semizlik kasalligi, u qandli diabetga olib keladi. Bu esa o'z navbatida yurak, qon, tomir yetishmovchiligiga olib keladi. Organizmni ichki tizim faoliyatini sog'lom turmush tarzi orqali to'g'rilasak bo'ladi. Keyin esa yuqorida aytilgan kasalliklardan xalos bo'lamiz va albatta sog'lom, go'zal va baxtli bo'lamiz. 5 ta asosiy qoidani aytsangiz. Birinchi qoida, kun davomida yetarlicha suyuqlik ichishimiz kerak. Choy, qahva, sharbat va sho'rvalar bu suyuqlik emas. Bu yegulik. Ikkinchi qoida, bu taqsimli ovqatlanish. Har 2,5-3 soatda taom iste'mol qilishimiz lozim. Kunning birinchi yarmida oqsil mahsulotlardan tashqari uglevodga boy taomlarni, ya'ni yormalarni, hattoki non mahsulotlarini yesa bo'ladi. Osh, shashlik ham yeyishingiz mumkin. Asosiysi me'yordan oshmaslik. Taomlarni salatlar bilan qo'shib iste'mol qilish kerak. Salatlardagi tolalar oshqozonni to'ldirib, to'q tutadi. Kechqurun esa uglevodsiz bo'lgan bu go'shtlar, paranda go'shti, sabzavotlar bilan yeyish mumkin. Yoki salatni o'zini iste'mol qiling. Taomlar qovurilmagan bo'lishi kerak. Qanchalik uzoq qovurilsa,
шучча калориясы артып барады. Үчінші қойды бұл фаал хайот тарсы. Истемол қылайоткен тауамны хачбіні кәмейтіріп, фаал харакетін ашырсак, шунда вазын хам кәмейіп барады. Масалан, хар куны 30-40 дақиқы пиоды юрыш білен шуғылани. Бұл қойдеге амал қылышты, интузом жүді зарурды. Тортынчы қойды бұл ұйқуны тоғыры тәмінләш. Масалан, кечкі саат 11-дан ерталапке 6-7-лер кече бұл нормал вақты сопланады. Ва нұхайет 5-інчі қойды. Уш бұл қойданы өзіңгіз яратшыңгіз керек. Чүнкі бұл қойды ішкі қолатыңгізден келіп чыққан қолды яратылады. Асаси вазифамыз бақтли, соғлам ва гозал болышымыз керек. Кімдір мадани қорды қолады. Кімдір фаал дам алыш білен машғул болады. Кімдір есі китап оқыш білен чарчағыдан чықады. Тәкітлі бұтымен ке бұл қайданы қоқыш істеклеріңізден келіп чықып бәжарышыңіз мүмкін. Шу білен бірге саламатликіні асыраш үчін кіші спорт білен хамнафас болышы лазым. Чүнкі спорт білен шоғыланадыген инсанлар нафақат жисманан, бәлкі ирадасы мұстахкен ва сауылан фікірләйдіген инсанлар қысапланады. Айн вақытта мұрабий назарады ғастыды спортчыларымыз қаныды бәжарышы мүмкін болген машғылатларын көрсет бершады. Бұ машғылатлар алуақыды айол ва еркек қадымдарыге қаратылген болады. Менің мысалымды, мен адды қадым ва спортчымыз мен бәжара оладыген машғылатларын көрсет бердіңіз. Қамы кәсәлілі кәм қаракәтліден кеп чықады. Ва албатты бұ фақ, нафақат машғылат, дұры оқытланыш керек. Қорып түргеніңізде кейінгі машқыларымыз үшін спорт гілімчілері керек болады. Спорт инсанның рухиятыны сағлам қылады. Инсан хайатының қар жабқасыды фаал ва қаракетчен болады. Қала версі, спорт бұлан мұнтазам шоғыланадыға инсанлар тәртіп интизамге, тазалікке адатланады. Сер қаракетлігі бойысесі, ауқат қазым қылыш жарайаны қам ұнды яқшы кечеді. Хайат сынауларыды дош бер оладыған рухан күчілігі қылып тәрбиялайды. Машқыланы қар күні систематик тауышты бәжарыш керек. Кәмірді 20 мұл босыған бәжарыш керек. Планка мәшқыны 15 секундтан башласы болады, 2 минут кече чықарса болады. Бұ мәшқыланы топ қорынғы бәжарыш тәсе қылымдығы. Оқатыланғаннан кейін кәмірді 1,5 сағат, 2 сағаттан кейін бәжарса болады. Барчы машқылар қиын емәсдейге өзіңіз құлақы болдыңыз. Бүгінгі машқыларыны бізге көрсатышты кәтті ярдан берген Өзбекстанымызды машғур спортшылар Нилфар Хоан сізге кәтті рахмат ва әсілмек кәтті рахмат спортты еңіден муафақиятлар тілап қоламыз сіздерге. Рахмат. Шында екен, қар бір күші өз саламатлығы қақыды қайғырышы. Тоғыры оқатаныш білен бірге, спорт білен мұнтазам равышты шуғыланды тұршы лазым. Ақыр бұ емас мұ саламатлығының мұхим омылары. Ішкі ішлер вазірлігі, Жамаат қапсізлігі департаменті барчы юрдашларымызны сағылан тұрмыш тарзығы амал қылышны сорап қолады.